Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Dilmurodbek Hosilov YouTube kanaliga yana bir marotaba xush kelibsiz. Bugun xudo xolasa sizlar bilan ingliz tili grammatikasi bo'yicha 4-darsimizni o'tamiz. Esinglarda bo'lsa, o'tgan darsimizda men sizlarga agar biror narsa biror kimda bo'lsa, qanaqa qilib buni ingliz tilida ifodalashni tushuntirishga harakat qilgan edim. Ya'ni misol uchun menda yangi mashina bor demoqchi bo'lsangiz, I have a new car. Qiz bolaga nisbatan unda yangi o'yinchoq bor demoqchi bo'lsangiz, she has a new toy. Ya'ni biz ingliz tilida to have, ya'ni ega bo'lmoq fe'lidan foydalanishimizni tushuntirgan edim. Lekin bugungi darsda xudo xolasa men sizlarga agarki biror narsa biron joyda bo'lsa, buni qanaqa qilib ingliz tilida aytishni tushuntirishga harakat qilaman. Ya'ni misol uchun O'zbekistonda 12 ta viloyatlar bor demoqchi bo'lganimizda, ya'ni O'zbekiston davlat bo'lganligi tufayli u jonsiz narsaga nisbatan bor demoqchi bo'lganingizda, xuddi jonlik narsa singari to have ega bo'lmoq fe'lidan foydalanmaymiz. Bu uchun biz ingliz tilida there is va there iboralaridan foydalanamiz. Ya'ni bularni o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, mavjud ma'nosini beradi. Ya'ni shu iboralarni qanaqa qilib ishlatishni tushuntirishga harakat qilaman. Qani bo'lmasa boshladik. Birinchi bo'lib qiladigan narsamiz, biz shu there is va there'ni qoidasini, inglizcha qoidasini o'qib, uni o'zbek tiliga tarjima qilib olamiz. Xo'p, qani bo'lsa o'qiymiz. We use there is, there to say that someone or something exists. Buni o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, if we translate the rule into Uzbek, ya'ni shu ma'noda beradi. Biz there is va there'ni biror kimsa yoki biror narsa mavjudligini aytmoqchi bo'lganimizda ishlatamiz. Ya'ni bu there is va there'ni umumiy qoidasi. Ya'ni biz there is va there'ni biron joyda borligini aytmoqchi bo'lganimizda ishlatamiz ekan. To'g'risini aytsam, there is bilan there bir-biridan ishlatilish nuqtai nazaridan farq qiladi. Xo'p, buni doskani quyidagi qismda tushuntirganman. Misol uchun biz there isni we use there is for countable, singular and uncountable nouns. Ya'ni biz there isni sanaladigan birlikdagi va sanalmaydigan otlar bilan ishlatamiz. Misol uchun bu xonada bitta stul bor demoqchi bo'lsak, ya'ni stulda bittalik, ya'ni birlik. Biz stulda sana olamiz, ya'ni bitta stul, ikkita stullar, uchta stullar deya olamiz. Lekin bu xonada bitta stul, ya'ni birlikda, ya'ni sanaladigan ot birlikda kelganda there is bo'ladi. Misol uchun there is a chair in this room. Bu xonada bitta stul bor. Bittaligini ifodalamoqchi bo'lganimizda. Yoki sanalmaydigan otlar bilan. Ingliz tilida ba'ziga otlarni sanay olmaymiz. Tushuntirib o'tmoqchiman. Ot degani, ya'ni o'zbek tilida tushuntirish beradigan bo'lsam, ot o'zbek tili grammatikasi bo'yicha kim va nima so'rog'iga javob beradigan gap turkumi hisoblanadi. Misol uchun stul, nima stul, ya'ni bu ot hisoblanadi. Yoki nima, misol uchun baklashka, ya'ni bu ham ot hisoblanadi. Xo'p, sanalgan ba'ziga otlar ingliz tilida sanalmaydi. Misol uchun shakar. Bitta shakar, ikkita shakarlar deya olmaymiz. Albatta 1 kilo shakar deb hajmini ayta olamiz, lekin shakarni o'zini sana olmaymiz. Xuddi shu singari choyni sana olmaymiz, yoki go'sht, meat sana olmaymiz, suv, water sana olmaymiz, unaqa guruch, rice, ya'ni bularni sana olmaymiz. Ya'ni shu otlar bilan ham there is keladi. Shunga there bo'lsa, we use there for countable plural nouns. Biz there'ni ko'plikdagi sanaladigan otlar bilan ishlatamiz. Misol uchun O'zbekistonda 12 ta viloyatlar bor demoqchi bo'lganimizda, ya'ni viloyat, bitta viloyat, ikkita viloyatlar deya olamiz, to'g'rimi? 12 ta viloyatlar ko'plikda aytganimizda zira keladi. Ya'ni sanaladigan hamda ko'plikdagi otlar bilan zirani foydalanamiz. Kelinglar, hozir men sizlarga there is va zira qanaqa qilib darak gaplarda kelishini tushuntirib o'taman. Darak gaplarda ingliz tilida statements deb ataymiz. Buni o'tgan darsda tushunib olgandinglar. Xo'p, darak gaplarda we use ishlatamiz there is, there. Ya'ni qanaqa ot ishlatayotganlarga qarab, bu sanaladigan otmi
birlikdagi sana otmi yoki ko'plikdagi otmi shunga qarab there is yoki zerani birontasini tanlaysizlar. There is plus subject ya'ni ega plus modifier of place ya'ni joy nomi, qayerdaligi, u narsani qayerdaligi ya'ni. Xo'p, hozir 3 ta misol tuzib beraman. Birinchisi sanaladigan birlikdagi otga there is bilan. Ikkinchi misolim bo'ladi there is bilan lekin sanalmaydigan otga. Uchinchi misolim zera bilan bo'ladi sanaladigan ko'plikdagi otga misol tuzib beraman. My first example, meni birinchi misolim. There is one chair in this room. Ya'ni bu xonada bitta stul bor. Bittaligi uchun ham there isdan foydalanyapman. Keyingi misol. Baklashkada ko'pgina suv bor. Yana there is chunki suvni sanay olmaymiz. There is lots of water in the bottle. Ya'ni shu strukturadan foydalanyapman. Ya'ni there is nimaligi water qayerdaligi in the bottle. Baklashkani ichidaligini aytib o'tyapman. Endi oxirgi misolim zera bilan chunki sanaladigan ko'plikdagi otga bo'ladi. Misol uchun O'zbekistonda 12 ta viloyatlar bor demoqchi bo'lsam, there are 12 regions in Uzbekistan. Ya'ni there are 12 regions in Uzbekistan. O'zbekistonda 12 ta viloyatlar bor. Xo'p, kelinglar. Hozir men sizlarga qanaqa qilib zeriz va zera bilan inkor gaplarni tuzasizlar, shuni tushuntirib o'taman. Xo'p, inkor deganda sizlar biror narsani inkor qilsanglar, ya'ni bu holatda biz biror nimani borligini inkor qilib turib yo'q deymiz. Misol uchun bu holatlarda bitta narsa qilamiz, xuddi shu ya'ni darak gaplardagi strukturadan foydalanamiz, lekin farqi shuki, zeriz va zeradan keyin no, ya'ni yo'q qo'shimchasini qo'shamiz. Misol uchun bu xonada bitta stul yo'q. Ya'ni haligi misoldan inkor qilmoqchi bo'lsak, there is no one chair in this room. Bu xonada bitta stul yo'q. There isdan foydalanyapman, sababi bitta stul haqida gap ketyapti, bildik. Yoki baklashkada suv yo'q demoqchi bo'lsak, there is no water in the bottle. Yana there is sababi suv haqida, sanalmaydigan ot haqida gap ketyapti. Va oxirgisi O'zbekistonda misol uchun 15 ta viloyatlar yo'q. Ya'ni ko'plikdagi sanaladigan ot bo'lganligi uchun zera. There are no 15 regions in Uzbekistan. Shu tuzda, shu tartibda gap tuzamiz. Va oxirgisi questions, ya'ni savol bermoqchi bo'lsak. Misol uchun bu xonada bitta stul bormi deb savol bermoqchi bo'lsak, u holatlarda, ya'ni so'roq gaplarda is bilan are to be fe'lini, bo'lmoq fe'lini is va are shakli there so'zdan oldiga o'tib qoladi. Gapning egasi va joy nomi egidan keyin, ya'ni theredan keyin keladi. Misol uchun is there one chair in this room? Bu xonada bitta stul bormi? Ya'ni is deyapman, sababi bitta stul haqida gap ketyapti. Yoki baklashkada suv bormi? Is there water in the bottle? Yana ishlayapman, sababi sanalmaydigan ot haqida gap ketyapti. Va oxirgi gapimiz O'zbekistonda 12 ta viloyatlar bormi? Misol uchun are there 12 regions in Uzbekistan? Ya'ni O'zbekistonda 12 ta viloyatlar bormi? Videoning oxirida men shuni aytib o'tmoqchiman. Agar biror kimsada biror nima borligi yoki biror joyda biror nima borligi, ingliz tilida bu narsani ifodalashimiz bir-biridan farq qiladi. Ya'ni jonli odamlar haqida, odamlarda bor demoqchi bo'lganimizda biz ingliz tilida to have ega bo'lmoq fe'ldan foydalanamiz. Misol uchun I have a new car, I have a new book, she has a new notebook, ya'ni have kelyapti. Lekin biror joyda biror nima borligini, ya'ni jonsiz narsada borligini aytmoqchi bo'lganimizda bugun o'tgan mavzuyimiz there is va there iboralaridan foydalanamiz. Misol uchun oilamda 6 ta inson bor. There are 6 people in my family. Ya'ni oila jonsiz narsa bo'lganligi uchun ham unda bor demoqchi bo'lganimizda biz there are have emas, my family has emas, uni o'rniga there are 6 people in my family deb gap tuzib qo'yamiz. Umid qilamanki bugungi darslar uchun foydali bo'ldi va umid qilamanki bu bir o'ziga yarasha murakkab mavzuni sizlarga tushuntira oldim. Agar sizlarda qanaqadir bu mavzu bo'yicha yoki boshqa narsa bo'yicha savollar tug'iladigan bo'lsa, men bilan
Instagramim orqali yoki shu videoni komment bo'limida bog'lanishinglar mumkin. Agar sizlarda takliflar bo'ladigan bo'lsa ham men xursand bo'lib ochiq qo'llarim bilan sizlarning takliflarni qabul qilishga tayyorman. Mayli, sog' salomat bo'linglar. Xudo xolasa sizlardan keyingi videoda, keyingi darsimizda uchrashamiz deb qolaman. Rahmat. Voy, ichib qo'ydim buni ham hozir.